Rossiyada, Koreyada, Turkiyada musofirda ishlayapsiz. Ota onangizni umra safariga jo'natishlik qalbingizda bor, niyat qilgansiz. Aynan siz uchun biz judayam chiroyli sharoitni tayyorladik. Aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, musofirda ishlayotgan akalarim, ukalarim, Xudo xohlasa, sizni ota onangizni umra safariga mana biz xizmatda turib jo'natamiz. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib, manzillaringni bersalaring, ota onalaringga umra safari sertifikatlarini olib, firmamizni hisobidan onajonimiz uchun bitta chiroyli gul olib, biz Andijon, Namangan, Farg'ona hududidan bo'lsangiz, borib chiroyli qilib tabriklab, aynan ana shu sertifikatlarni topshirib kelamiz. Aziz yurtdoshlar, aziz musofirdagi akalarim, bunaqa imkoniyatni faqatgina biz sizlarga beramiz. Bizga aloqaga chiqinglar, barchasini to'liq tushuntirib beramiz. Eng asosiysi, ota onalaring qiynalmaydigan sharoit tayyorlab qo'yganmiz. Rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi orqali umra safarini tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa, Madina Munavvarada 100 metr masofadagi гостиница, Makka Mukarramada 700 metr masofadagi piyoda ibodatga kirish uchun mo'ljallangan гостиница. Madinada 2 mahal, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohat firma hisobidan Ravzai Sharifga tashrif ham amalga oshiriladi. Yuqori yillik tajribaga ega malakali ellikboshlar hamsafar bo'lib, birga borib, birga kelishadi. Va Xudo xohlasa, aeroportda kamzil, bejik, sumka, vizalarini beriladi. Qaytishayotganda 5 litrli zamzam suvlari hadya sifatida taqdim etiladi. Firma hisobidan charchab qolishmaslik uchun oz bo'lsa ham dam olishga imkoniyat beruvchi maxsus yostiqchalarimizni ham bonus sifatida taqdim etamiz. Inshaalloh, aziz vatandoshlar, Xudo xohlasa, bizda reyslarimiz, xo'p, 5-iyulga Toshkentdan reysimiz bor, 995 dollar, 20 30-ga hamda 7-ga Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz bor, narxi 1040 dollardan. Xo'p, bundan tashqari 1-iyul, 8, 15, 22, 29-iyul sanalariga Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz bor. Aynan ushbu reyslarimizni narxini 1050 dollarda qilib belgilaganmiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqib, onlayn joylaringni bron qilsalaring ham bo'ladi yokida ofisimizga tashrif buyurib, kassaga naqd ko'rinishda to'lovlarni amalga oshirsalaring ham bo'ladi. Hoziroq bizga aloqaga chiqinglar, to'liq ma'lumotni beramiz. Videoga bitta layk bosib, kommentariyaga yaxshiliklar yozib qoldirib, umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga ushbu videoni yuborib qo'yinglar.